Assalom deb, yo Alloh, iymonlik kelin keldi. Hurmat ummat Rasulullohga hayolik kelin keldi. Ro'mollari bo'ynida, joy namozi qo'ynida. Baxtli bo'lsin uyida, qalbi pok kelin keldi. Qalbi Allohda bo'lgan, boshi sajdaga turgan, doimo shukr qilgan taqvoli kelin keldi. Atrofida farishta, sarfi jonu sarishta, namunadir har ishda, oqila kelin keldi. Ko'zlarida mehri bor, so'zlarida sehri bor. Pazandayu ham chevar, soliha kelin keldi. Qaynonasin shod etar, uyini obod etar, xulqi odobi yetar, orasta kelin keldi. Qaynotasin ota deb, duolarin olay deb, yorini mahramim deb, hayoli kelin keldi. Shirin so'zlarga to'ymas, Robbi Allohni qo'ymas, ibodat qilib to'ymas, hayoli kelin keldi. Rahmat. Tilida Robbim Alloh, qalbida subhanalloh. Sinovlarga demas oh, sabrli kelin keldi. Alloh uning baxtini qo'shib bergin taxtini, xayrli qil baxtini, olima kelin keldi. Ilohi omin. Shunday olima kelinlar bo'lsin. Allohim. Qalbidagi qanday yaxshi niyatlar bo'lsa, niyatlarga yetisha olsin. Ya Xudo, borishlik, kelishlik, 1000 yilchilik bo'lsin, Xudo, 1000 yilchilik. Ha, oldilaring bola, orqalaring bola bo'lsin, baxtli, taxtli bo'lsin. Endi kelar shu kunlarga ham endi ertarami, bilmayman endi, Xudoyim besh to'ylarga kelib, shunday chiroyli bo'lib o'tirishga hammamizga nasib qilsin.